2025-yil 23-aprel kuni O'zbekistonni hanuz o'zining tomorqasi deb hisoblaydigan Rossiya tashqi ishlar vaziri Sergey Lavrov Samarqandga keldi. U samolyotdan trapga qadam qo'yarkan, mintaqani o'z ta'sir doirasiga olishga intilayotgan Yevropa, Amerika va Xitoyga qarata bu tomorqa faqat meniki, o'zganiki emas demoqchiday bo'ldi. Aynan shuni bildirish uchun uchrashuv joyi qilib Toshkentni emas, balki Samarqand belgilandi. Chunki bir necha kunlar oldin mana shu shahar raqiblari uchun uchrashuv va sammitlar maydoniga aylangan edi. Lavrov O'zbek hukumati tashqi ishlar vaziri Baxtiyor Saidov unga peshvoz chiqib, quchoqlashmoqchi bo'lganiga qaramay, noroziligining ifodasi sifatida uni o'ziga yaqinlashtirmadi. Keng jamoatchilik ko'z o'ngida kamsitilgan Saidov necha yillardan beri O'zbekiston xalqi rus yerlarida Putin rejimi tomonidan kamsitilib kelinayotganiga qarshi jiddiy chora ko'rmaganidan afsuslandimi keyin? Balki hatto o'zini bunday munosabatdan himoya qilishga ojiz bo'lgan vazir qanday qilib xalqning himoyasiga chiqa oladi deyish to'g'ri bo'lar. Nima bo'lganda ham ehtimol yillar davomida xalqi his qilib kelayotgan xo'rlikni u ham aynan shu gal chuqur his qilgan bo'lsa ajab emas. Lavrov o'z noroziligini ifodalashda bu bilan cheklanib qolmadi. U Motamsaro ona yodgorlik majmuasiga ingliz tilida yozilgan yozuvlarni ko'rganda, bosim o'tkazish uchun fursatdan foydalanib, bu yerga inglizlar qayerdan kelib qoldi dedi. Chunki nafaqat Germaniya, balki kommunistik Rossiyaga barham berish uchun butun olamni 2-jahon urushiga tortgan hamda bugungi Ukraina urushida kollektiv g'arb orqasida turib, ularni Rossiyaga qarshi gijgijlayotgan Angliya ekanligini Putin rejimi juda yaxshi biladi. Angliya xalqaro muvozanatga jiddiy ahamiyat beradi. U o'ziga raqib bo'lgan davlatlarning qudratini yanada oshiradigan qandaydir kelishuv ro'y bersa, darrov bunga qarshi harakat qiladi. Shuning uchun Amerika Rossiyaning tajovuzkor urushini hasposhlab, unga yon bosa boshlagani, o'risning tilini uzun qilib, xalqaro muvozanatni buzayotgani uchun hatto Yevropa ittifoqi bilan Amerikani bir-biriga qarshi gijgijlayapti. Rossiyaning Ukraina inqirozidan butun chiqishini istamayapti. Shuning uchun Lavrov inglizcha yozuvlarni ko'rganda o'ziga dushman deb bilgan inglizlarni tilga oldi. Ekskursovat esa bu yerda barcha tillarda bor. Umuman olganda turizm shahri dedi. Ruschani ko'rmayapman deya javobdan qanoatlanmadi Lavrov. Bu gal ham vazir Baxtiyor Saidov lom-mim demadi. Balki protokoldan tashqari savolga javob bermaslik oqlanadi deb shunday qilgandir. Lekin Lavrovning xatti-harakati sovuq diplomatiyani qo'llayotganini ochiq ko'rsatib turibdi. Buning sababi raqobatchi kuchlar Markaziy Osiyoda, xususan O'zbekistonda Rossiyadan hukmronlik talashayotganidir. Nufuz borasida bir necha davlatlar ishtirok eta olsa-da, lekin hukmronlik faqat bitta davlatga tegishli bo'ladi. Biz hamkorlik jarayonlarini siyosiylashtirishga, u yoki bu guruh davlatlari tomonidan ushbu va boshqa geosiyosiy makonlarda hukmronlik o'rnatishga urinishlar va shu bilan bog'liq mafkuraviy elementlarning kiritilishiga mutlaqo qarshimiz. Afsuski, ikkinchi turdagi urinishlar g'arblik hamkasblarning yondashuvlarida yaqqol ko'zga tashlanadi. Ayniqsa Yevropa ittifoqi a'zolari Yevrokomissiyasining Brusseldagi rahbariyati alohida ajralib turibdi. Ular mintaqada o'z kun tartibini ochiqchasiga anti-Rossiya tarafkashligi bilan olg'a siljitishga harakat qilmoqda. Biz ittifoqchilarimiz va strategik hamkorlarimizning ko'p vektorli siyosat olib borishiga qarshi emasmiz. Biz o'zimiz hamisha barcha geosiyosiy va geografik sohalarda o'zaro manfaatli kelishuvlarga erishishdan manfaatdormiz. Lekin Markaziy Osiyoning ayrim hamkorlari birinchi navbatda G'arb davlatlari Markaziy Osiyo davlatlarining hukumat tuzilmalariga, jumladan chegara, statistika va bojxona ish kabi nozik sohalarga ko'proq kirib borishga qaratilgan dasturlarga mablag' ajratish orqali o'zaro manfaatli loyihalarini taklif qilib qolmay,
o'z manfaatlarini ilgari surishga harakat qilmoqda. Markaziy Osiyo davlatlari G'arb davlatlari ilgari surayotgan maqsadlarni juda yaxshi tushunmoqda. Shuning uchun biz Markaziy Osiyo va tashqi hamkorlar o'rtasidagi hamkorlik jarayonlarini ichki ishlarga aralashishga bo'lgan bunday ochiqdan ochiq urinishlaridan ozod qilish tarafdorimiz, dedi Lavrov. Bundan tashqari, Rossiya va mintaqa hukumatlari o'rtasida kelib chiqayotgan ziddiyatlar ham kurash hukmronlik ustida ekanligini ifodalamoqda. RTV bilan suhbatda Rossiya Davlat dumasining mintaqaviy siyosat qo'mitasi raisi o'rinbosari Mixail Matveyev Qirg'izistondagi rus uyi xodimasining hibsga olinishini sharhlar ekan, sobiq Sovet ittifoqiga kirgan Markaziy Osiyo respublikalarining davlat rahbarlari va tashqi ishlar vazirlari Moskvaga nisbatan qo'pol dag'dag'a bilan harakat qilayotganini ta'kidladi. Uning so'zlariga ko'ra, bu davlatlar iqtisodiyotining juda katta qismi Rossiyaga bog'liq va mehnat migrantlarini ham asosan Rossiya qabul qiladi. Rossiyada bu davlatlarga bosim o'tkazish uchun juda ko'p mexanizmlar mavjud. U hukumat hamda tashqi ishlar vazirligini bu mexanizmlardan foydalanishga chaqirdi. Masalan, Qirg'izistonga Rossiya banklari orqali pul o'tkazmalarini cheklash oson. Axir shunday bir narsa sodir bo'lishi mumkinki, bu o'tkazmalar to'satdan to'sib qo'yiladi. To'g'rimi? O'zidan ketib, buyuk davlatga dag'dag'a qilayotgan kichik tashkilotni o'z o'rniga qo'yish uchun millionlab imkoniyatlar bor, dedi deputat. Ma'lumki, mustamlakachi davlatlar mahalliy hokimiyatlarga ta'sir o'tkazib, oxir-oqibat hukmronlikni qo'lga olish uchun turli uslublardan foydalanadi. Masalan, inglizlar bu ishda asosan o'zi yetishtirib chiqargan malay agentlarga suyanadi. Bu uslub zimdan amalga oshirilishi bilan xatarlidir. 2025-yil fevral oyida Britaniyadagi King's College universiteti hududida bo'lib o'tgan sammitda O'zbekistonning diplomatik missiyasi rahbari ham ishtirok etdi. Rasman bu sammit aloqalarni mustahkamlash shiori ostida tashkil etilgan bo'lsa-da, amalda u yerda ochiqchasiga Osiyo yoshlari ta'sir agentlari sifatida jalb etilgani kuzatildi. London homiyligida Markaziy Osiyo yoshlari alyansi nomli tuzilma tashkil etilgan bo'lib, u talabalar va yosh mutaxassislarni birlashtirishga qaratilgan. Sammitni O'zbekistonning Britaniyadagi elchixonasi va Britaniyadagi O'zbek talabalari uyushmasi faol qo'llab-quvvatlamoqda. Bu alyans 1 yil avval tashkil etilgan bo'lib, hozirda yangi a'zolar hisobidan jadal kengaymoqda. Bunday talabalarni tarbiyalash aholiga ta'sir o'tkazish nuqtai nazaridan oddiy mahalliy faollarni sotib olishdan ancha xavfliroq ish hisoblanadi. Britaniyaliklar uzoq muddatli o'yin olib borishi bilan birga O'zbekiston hukumatı bu jarayonga yo'l qo'ymoqda. Ayni paytda Londonning Markaziy Osiyodagi faoliyati ham kuchaymoqda. Bu jarayon David Cameronning 5 ta respublika bo'ylab amalga oshirgan turnesidan tortib, energetika sohalariga kiritilayotgan yirik investitsiyalarga, ya'ni bu sohalar ustidan nazoratni qo'lga kiritishgacha bormoqda. Yaqin orada bu jarayonga Britaniya parast yoshlar ham faol qo'shilishi mumkin. Lavrov esa o'z navbatida Prezident Mirziyoyev va tashqi ishlar vaziri bilan uchrashuv davomida bosim rejagi hisoblangan masalalarning har biriga alohida to'xtalib o'tdi, hatto o'z milliardlagan dollar sarmoya kiritganini ta'na qilishdan ham toymadi. Shu o'rinda ko'pchilikning e'tiborini tortgan bir jihat borki, uning haqiqatini fosh qilish Rossiya tashqi ishlar vazirining O'zbekistonga qilgan tashrifidan ko'zlangan asl maqsadlarni fosh qilishning ahamiyatidan kam emas. Ba'zi bir deputat va faollar hamda ijtimoiy tarmoqlardagi g'arb moliyalashtiradigan medialar Lavrov tashrifini o'zbek jamoatchiligini haqorat qiluvchi mustamlakachilik qadami sifatida yoritmoqda. Biroq ogoh bo'lish lozimki, bu tanqidiy chiqishlar o'zbek rejimi olib borayotgan bugungi qaramlik siyosatini boricha olib tashlab, faqat xalqimiz manfaatiga qaratilgan mustaqil siyosat yuritishga chaqirish o'rniga
Rossiya va Xitoy xatari oldida Yevropa ittifoqi va Amerikani beozor mushukcha qilib ko'rsatib, omma fikrini manipulyatsiya qilishga qarab ketyapti. Holbuki Amerika va Yevropa ittifoqi davlatlarining yurtimiz ustidagi mustamlakachilik rejalari haligilarnikidan xatar borasida umuman kam emas, balki yanada chuqurroqdir. Alloh ular haqida aytadi: ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. Ogoh bo'lingizkim, ular albatta buzg'unchilardir, lekin o'zlari buni sezmaydilar. Shunday ekan, miltillagan sham shu'lasiga intilib, o'zini halok qilgan parvona misoli bo'lib qolmasligimiz uchun har qanday makr hiyla va yovuzlikdan xoli adolatli siyosat yuritadigan o'zimizning roshid xalifalik davlatimizni tiklash sari qadam qo'ymog'imiz lozim. Asl kuch-qudrat, azizlik va sharaf biz musulmonlar uchun faqatgina Robbimiz yo'liga qaytish va uning asosida birlashishdadir. Alloh taolo aytadi: أيبتغون عندهم العزة فإن العزة لله جميعا. Ular o'sha kofirlar oldidan kuch-qudrat izlaydilarmi? Zero bor kuch-qudrat Allohnikidir.